Assalomu alaykum, hurmatli, chiroyli asalkalarim. Mana bu ободок ka originali. Buni простой i ham bor, Xitoy. U qattiq, boshi og'ritadigan, u arzon. U bilan solishtirmanglar. Kommentariyada ko'rdim, judayam negativ fikrlarni eshitdim. O'ziga достойный, o'zini sevadigan ayollar faqat originalini oladi. Bu faqat hijoblilar uchun emas, orqadan o'raydigan ayollar bo'ladi-yu, orqadan bunday yig'ib oladigan, hozir ko'rsataman. O'sha ayollar uchun ham, не только hijobli. Qarang, bundoq qilib, bundoq qismi, qarang, вообще zo'r ekan, вообще vau. Hozir man bu atlas ro'mol o'rayman orqamdan, orqadan, mana qarang. Umuman siljimaydi, mana mazza qilib yuradi. Chunki bir xilgina orqadan ro'mol o'raydi, sirg'anab orqaga qarab ketib qolyapti, ketib qolyapti deydi. A qarang, mana kuch bilan ishlatsam ham sirg'anamayapti. Вообще tortsangiz ham tortilmaydi.